Ya izlaganim yo'qki, qayda bor ekan kampir? Ha, shu internetga kir. Qayeriga kiraman? beva.uzga kirasan. Так. Hamma ersiraganlar o'sha yoqda bo'ladi. Xotinsiraganlar ham shu yoqda, Baho. Bu beva.uzga kirib kampir topgan bitta yarimta bormi? Menda kampirni itini topdim. O'zinichi? O'zi zamonaviy tilda iti degani zo'ri degani. Ha. San ham chollarni iti hisoblanasan. Qulog'ini tishladingmi? Tishlamoqchi edim, tishim o'yga qolib ketibdi. Stakonga solib qo'yuvdim. Menga qara. Ha. Ha, sani kampiring borki, nima kampir izlab yuribsan san? Bor, mazzasi yo'q. Pop etib bir narsa bo'lib qolsa, pauza bo'lmasin deyapman. Bunday bo'ladigan bo'lsa, bitta cholam topib qo'y. Nimaga? Pop etib sanga bir narsa bo'lib qolsa, kampiringniki pauza bo'lib qolmasin. Aksiya qiling, aksiya. Nima настроение yo'q? Shu ishansang, ichgan choyim bir soatdan keyin udalit bo'lib ketyapti. Flishkani almashtir. Flishka yaxshi, sim karta kuyganmi deyman. Na kirish bor, na chiqish bor. Maqtanishmasa meniki yangiday. Ha. Faqat kampir xizmat doira bo'lib qoldi-da. Abi kampir xizmat doira bo'lib qolgan bo'lsa, mehru muhabbat nima bo'lyapti? Через Bluetooth bo'lyapti. Masofadan turib, Baho. Ha, endi kampiring ham qaridi. Ha, bechora xizmatga ham qildi-da. Hammamiz ham qaridik. Qariganimni qaysi kuni sezibman? Qaysi kuni? Payshanba kuni. Ha. Uyg'onib ketib qarasam, ilgarilari yonimda hurliqo uxlab yotar edi. Ha. Qaysi kuni qarasam, kampir burishib qolgan uxlab yotibdi. Ha. Shundan bilib, ya biz ham qaribmiz. Ha. Esingdami, Baho? Armiyada fikrimiz bo'linmasin, yigitlarni fikri bo'linmasin deb ukol qilar edi. Ha. Ana shu ukol ham endi ta'sir qilyapti. Ha.